Biz bugun Miss A degan magazinga keldik. Корейский kosmetikalar ekan bu yoqda. Qaranglar, kiraverishida mana har xil bijuteriyalar, narsalar, и bu yog'ida har xil mana kremlar, тени lar, har xil pomadalar, qizlar, mana. Bu yoqda кисточка larni har xillaridan bor ekan, narxlarini qaranglar, 1 dollar 33 dan yozgan. Bu yoq bunisi 2 dollar почти, 1.55. Qaranglar, har xil цвет lardan bor. Qanaqa цвет lar xohlasanglar, har xillaridan bor ekan. Ko'zi tagiga. Так, 20 dollar. Mana bunisi 21.95. Shunaqa narxli ekan. Так, serumlarni 19 dollar почти, 18.95 lar. Mana bu ham qaranglar, hozir sale'da ekan, 26.90, 27 dollar, qizlar. Har xil maskalar, qizlar, 2.95 narxlari, mana 3 dollar почти. Mana bular, mana testerlarni qo'yib qo'ygan, 18 dollar почти, qizlar. Bu yoqda har xil карандаш lar, bu 33, qizlar, narxlari 2 dollar почти, 2 dollar, 1.33, mana bunisi 2 dollar ekan. Так, mana bular gel ekan, qoshga 2 dollar почти. Hammasini narxi shunaqa ekan. Bu yoqda qaranglar, har xil uzuklar bor. Qanaqa size da bo'lsa, hammasidan bor. Mana bunaqa idishlarga mana olib olsa bo'ladi. Bu yoqda har xil tirnoqlar, qaranglar, 5 dollardan qo'yib qo'ygan. Заколка lar, qizlar. Bu yoqda ободок lar, qaranglar, ободок larning narxi 2 dollardan. 1.55, qizlar, har xillaridan bor. Bu yerda ham kichkina bolachalarga ham narsalar bor ekan. Narxlari qimmat emas. 3 dollardan, 2.50 dan, qizlar. Подарочный, qaranglar, paketlarni bolalarga. Qaranglar, bu yoqda qizlarning заколка lari 1.33, 1.55, 2 dollardan ekan deb, почти hammasi. Har xil косметичка lar bor ekan, qizlar. Так, narxlari yozilmagan, lekin menimcha 2 dollardan bular ham. Mana bu, mana 1.33 dan ekan, qizlar, mana 2 dollardan. И mana bu 1.33 dan, mana bu. Xullas, mana bu magazinni, qizlar, nimaga o'xshatdim? Faberlic o'xshagan magazin deb o'xshatdim. Ну, kosmetika magazin, просто aytmoqchiman, narxlari shunaqa ja qimmat emas ekan demoqchiman. Bu yoqda bijuteriyalar ham bor, 2 dollardan ekan bular. И bu yoqda har xil невидимка lar ham bor. Bular ham hammasi 2 dollardan. Mana 1.55, qiz. Брелок larni qaranglar, hammasi 5 dollardan ekan. Asosan bu yoqda yoshlar kelib, maza qilib, покупка qiladigan magazin ekan. Mayda chudalar juda ham ko'p. И hammasi cho'nchibop narxlarda, 2 dollardan shu 5 dollargacha bo'lgan narxlarda ekan. Mana bular qo'lda qilingan ekan hammasi, qaranglar. Так, narxi 1.88, 2 dollardan, qizlar, bular ham. Har xillaridan bor, lekin